Ayniqsa Mirzani sal qolgan o'ldirishlariga. Kimmi? Mirzani. Qiziqchi bor-ku, Xolmatov. Mirzaga Xolmatov rasa lullani aksi nima deydi? Askar. Askar qilgan. Sho'rqibi. Qishga saqlaganda olsang-chi. Izreniyaga yaxshi, izreniyaga. Mana bizani lullani ey niyong-niyong deb qilaqala qiliq qilganiga esigak. Uyat bo'lsam, unaqasan, garavoyni sal qolgan o'ldirib qo'yishlariga. O'shani o'qsoqmoqchi bo'lgan. Oqsoqolni tinchitga. Ha, to'yga taklif qilib, unda qani, shuni aytaman, madaniyat bizda shunchalik orlida. Keladiganing shu pul uchun kelgansan-ku. Nimaga yomonlaysan deganda?